Gaming notebook'ga eng ashaddiy muxlislari bugungi video obzorimizdan keyin aynan ushbu modelni o'zingizlarning orzuylardagi gaming notebook spiskasiga qo'shib qo'yasizlar. Sababini video davomida bilib olasiz. Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan Texnochain. Bugungi obzorimizda Lenovo Legion Pro 5 modelini ko'rib chiqamiz. U kimlar uchun mo'ljallangan, nima ishlar qila oladi, aynan qaysi sohalarga to'g'ri keladi va nimaga aynan Asus ROG Strix bilan solishtirganimizni video davomida bilib olasiz. Qani ketdik, raspakovka qilamiz. Notebookimiz o'zi. Notebookimizning ichidan nimalar chiqadi? Notebookimizning o'zi 16 dyuymli bahaybat model. Zaryadchiga chiqadi, 245 vatli. O'zini pitaniya kabellari bilan birga chiqadi. Notebookimizning ko'rinishiga keladigan bo'lsak, qora rangda. Bunaqacha gaming notebookka nisbatan og'ir emas, 2,5 kilo, to'g'rirog'i 243 kilogramm. Qalinligi bo'lsa, eng qalin joyi 26 mm hisoblanadi. Notebookimizni usti alyumindan ishlangan metal korpus. Bu modelimiz 16 dyuymli standartga ega. Portlariga keladigan bo'lsak, barcha kerakli portlarga ega. 3 ta USB porti bor, bitta Ethernet LAN porti bor, HDMI va 2 ta Type-C portlari bor. Bu Type-C portlardan bemalol notebookni o'zini quvvatlasanglar ham bo'ladi, zaryad oladi. Aynan kamerani bloklab qo'yadigan knopkalari ham bor, yonida joylashgan. Bu notebookimizning sovutish tizimi o'zini orqasidan chiqaradi havoni, notebook orqasidan. Ko'p notebooklarni ko'rsanglar, notebook tagidan chiqaradi. Notebook o'zi qizib qoladi. Aynan ushbu modelda shunaqa yechim qilishgan, issiq havoni tashqariga orqasidan chiqaradigan model. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu modelimiz stolda turganda qizib qolmaydi. Bemalol bor kuchidan foydalansanglar bo'ladi. Endi bu notebookimiz xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, protsessori Intel Core Ultra 9 protsessorli 24 yadr 24 potokdan iborat. Notebookimizning protsessori juda ham kuchli protsessorga ega. Notebookni unaqa yaxshi tushunmaydigan odamlarda shunaqa savol paydo bo'ladi. Rostdan kuchlimi yoki qanaqa kuchi degan savollarga hozirgi kundagi barcha qiyin og'ir programmalarni va o'yinlarni maksimal nastroykada qotmasdan, qizimasdan bemalol o'ynab ishlatib bera oladigan darajada kuchi bor. Bu modelimiz operativkasi naqd 32 GB DDR5 oxirgi rusumdagi operativka hisoblanadi. Yangiliklarni ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir operativkalar narxi juda ham oshib ketyapti. Bunda eng sifatli brendga tegishli bo'lgan operativka ishlatilgan. Hozirgi kunda 32 GB operativkani narxini o'zi $500 ga borib qoladi. 32 GB operativkasi sizlarga bemalol xohlagan ishlarni xohlagancha oyni ochib bajarishga yetadi, lekin yana ham kuchaytiraman desanglar, bunga imkoniyat ham bor. Ichiga bemalol operativka qo'yib kuchaytirsanglar bo'ladi. Doimiy xotirasi bo'lsa 1 terabaytli SSD. Buni yana ham kuchaytiraman desanglar, uni ham imkoniyati bor. O'zinikini alishtirib yoki yana yoniga 1 terabayt qo'yib, yana ham ko'proq xotiraga ega bo'lsanglar bo'ladi. Bu notebookimizning video kartasi RTX 5070 8 GB eng kuchli video kartalardan biri. Buni video kartasini o'zi hozirgi kunda juda ham katta pul turadi. RTX 50 modellari borgan sari narxi oshib boryapti, sababi Nvidia kompaniyasi aynan o'zini fokusini искусственный intellektga qaratyapti. Bu degani yana ham video kartaga defitsit boshlanadi, narx ko'tarilib ketadi. Shu sababli kuchli notebook xarid qilish ehtiyojinglar bo'lsa, buni ertaroq bajarishingiz kerak. Bundan buyog'i notebooklar narxi yana ham oshib boradi. Ishonchli va hamyonbop notebook xarid qilmoqchi bo'lsanglar, Texnochain saytidan buyurtma bersanglar bo'ladi. Bizda assortiment juda ham keng va barcha uchun mos bo'lgan notebooklar bor. Alohida to'xtaladigan joyi bu modelimiz ekrani bo'ladi. ROG Strixdan aynan shu OLED ekrani bilan ajralib turadi. Aynan ikkita bir xil ko'rsatkichga ega bo'lgan ROG Strix hamda shu Lenovo Legion modellarini solishtiradigan bo'lsak, qilib beradigan ishi bir xil natija ko'rsatishi mumkin, lekin bu modelimizda OLED ekran bo'lgani hisobiga hamda 165 Hz bo'lgani hisobiga ustunlikka ega bo'ladi. OLED ekranni bilsanglar, IPS ga qaraganda ancha qimmatroq yuradi.
Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Misol uchun, bundan 2 baravar qimmat bo'lgan Asus ROG Strix modelini ekrani bilan bu model ekranini solishtirsanglar, orasida juda ham katta farqi bor. Bu notebook kimlar uchun mos? Bunaqa xarakteristika bilan sizlar istalgan programmalarda bemalol ishlata olasizlar. Ayniqsa dizaynerska yo'nalish, video montaj, 3D Max va arxitektura bilan shug'ullanadiganlar uchun ayni mos keladi. Sababi bu sohalarda ranglar bilan ishlanadi. Aynan OLED ekran shu ranglarni tiniq va sochni qilib ko'rsatib beradi. OLED bilan IPS ni sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, OLED ekran hayotda ko'zingiz qanaqa ko'rsa, xuddi shunaqa ko'rsatib beradi. Qorani tiniq qora va boshqa ranglarni sochni qilib ko'rsatib beradi. Agar bilsanglar, IPS qorani sal seriyroq ko'rsatib beradi. Boshqa ranglarni ham xiraroq ko'rsatadi. Bir xil aytadi, menga yaxshi notebook kerak, lekin narxi qimmat bo'lmasin deydi. Aynan ushbu modelimiz xarakteristikasi narxiga mos bo'lgan model hisoblanadi. Legion modellarini har xil narx segmentida bor, eng arzonidan tortib eng qimmatigacha bor. Ko'pchilik gaming notebookni shovqin chiqargani uchun olgisi kelmaydi. Aynan ushbu modelda bunga zo'r yechim qilishgan. 2 dona knopka bilan sizlar 3 xil rejimda ishlata olasizlar. Birinchisi, agar mana shu pitaniya knopkasi ko'k bo'lib yonadigan bo'lsa, bu shovqinsiz, dovushsiz ishlaydigan rejimga o'tadi. Agar oq bo'lib yonsa, bu universal rejim, agar qizil bo'lib yonsa, bu turbo rejimga o'tkazib olsanglar bo'ladi. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Endi biz buni o'yinda test qilib ko'ramiz. Mana endi hamma kutgan CS2 da test qilib ko'ramiz. Hozir oddiy lobbida tirnovkani o'zida 400 FPS beryapti. Mana endi serverga odam ko'p joyga kirib ko'rsak, mana 350-450 FPS beryapti. Umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, bu notebookimiz 2026-yil o'zini segmentidagi eng ideal notebook hisoblanadi. Istalgan sohalarda maksimalni ishlata olasiz, narxiga 100% arziydi. Render deysizmi, arxitekturami, video montajmi, sun'iy intellektmi, barchasida umuman qiynalmasdan ishlab bera oladi. Quyidagi raqamlar orqali yoki saytimiz orqali buyurtma berishingiz mumkin.